Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Xayrli kun hammangizga. Bugun yana bugun mana Seattle ko'chalariga chiqdik. Havo juda ham chiroyli. Xuddi bahorga o'xshaydi. Bu gullarni, bu daraxtlarni hidini yetkazib berish juda ham qiyin sizlar uchun. Men anchadan beri sizlarga bir narsani ko'rsatmoqchi edim. Mana hozir shu nimaga to'g'ri keldi. Mana shu daraxtga e'tibor bersangizlar, mevalarini ko'ringlar. Hozir men buni ko'rsataman, balkim uzishni xohlamayman, chunki balkim uzarman, chunki bar buni ko'rsatishim kerak sizlar uchun. Bu juda ham qiziq daraxt. Hozir men buni, voy, hozir men buni sizlarga tarixini aytib beraman. Mana e'tibor beringlar. Ko'rinishi nimaga o'xshaydi deb o'ylaysizlar? Hozirgi hammamizni fikrimizni, diqqatimizni jalb qilgan va ko'p oilalarga musibat olib kelgan hammamiz uchun juda ham esda qoladigan yaxshilik bilan emas, yomonlik bilan esda qoladigan. Mayli, shunda ham shukr deymiz. Koronaviruslar, qarang, koronavirusga o'xshaydi. To'g'rimi? Menimcha shunga qarab kishisi bo'ladi. Qarang, shoh-shoh qilib qilingan. Lekin bu daraxtni tarixi juda ham qiziq. Ya'ni bu daraxt asosan Yaponiya, Koreya, Xitoy davlatlarida o'sadi. Guli juda ham chiroyli. Oq, bahorda gulliydi. Uni hidi shaptoli, o'riklar gullagandagi hidga o'xshaydi. Amerikaga 1875-yil, ya'ni dekorativni deymiz, ya'ni bir chiroyli gul sifatida olib kelib ekilgan bu. Buni gul sifatida hamma qabul qilgan va mevasiga e'tibor bermagan ko'pchilik. Lekin hozirgi kunda mana shu mevasini men hozir ochib ko'rsataman sizlarga. Buni mevasi mana shunaqa sariq narsa. Qarang, e'tibor bering. Mana ko'rinishi mana ochdim. Mana shunaqa narsa. Mana shu ustidagi kichkina narsalar hammasi ichidagi urug'. Koronavirus deb hozir men aytayapman, lekin bu daraxtni kelib chiqishi o'sha Koreya, Yaponiya deb aytdik. Kusa degan so'z, ya'ni yaponchada qizil. Qizil daraxt deb aytiladi. Buni turkchada ham, o'zbekchada juda ham qiziq aytilar ekan, lekin asosan shu Yaponiyada bo'lgani uchun kusa deyiladi, ya'ni qizil red deb aytiladi bu yerda. Va buni mevasini iste'mol qilsa bo'ladi. Mazasi men hozir mana ozgina yeb ko'rdim. Shaptoli bilan o'rikni chaqishtirgan maza beryapti. Bu mevani asosan bu yerdagi olmaxonlar, qushlar iste'mol qilar ekan. No, ba'zi insonlar ham o'tgan ketganlar ham olib yeydi shuni, chunki mazasi aytayapman-ku, o'rik bilan shaptoli. Biroz danagi bor, xolos. Ozgina danagi bor. Lekin buni meditsinada qanaqa ahamiyati bor, inson sog'lig'iga qanaqa ta'sir qiladi, internetdan ham qidirib topa olmadim, bila olmadim. Lekin shu guli oq juda ham hidli va mevasi mana shunaqa bo'ladi. Va buni asosan hasharotlar, shu olmaxonlar, bu yerdagi qushlar shu daraxtning mevasi bilan oziqlanishadi. Shunaqa daraxt juda ham qiziq, juda ham chiroyli daraxt. Hattoki hozir kuzda ham mevasi chiroyli. Buni men hozir bir narsa aytmoqchiman, bu ham bir shu qushlarga, hayvonlarga Allohimni bergan rizqi bo'lsa kerak. Chunki qushlar, hayvonlar ham shu yerdagi bor narsalardan o'z rizqini terib, yeb yuradi. Ya'ni shu ham Alloh tomonidan berilgan, shu hayvonlar uchun berilgan rizq. Shuning uchun biz kundalik bizga berilayotgan rizqga, yeyishimizga, ko'rishimizga, bir qultum suvni ichishimizga hamisha Allohimga shukr, shukr, shukr va shukronalar aytishimiz kerak. Shuning uchun biz har doim Allohning nazarida bo'laylik. Ilohim, mana shunaqa kunlarimiz hamisha ko'p bo'lsin. Qani ketdik, yana davom etamiz. Yaxshi narsalar bilan ko'rsatishga harakat qilaman. Ketdik.